Ko'kyakdagi Mamat Rahimov Jamshid O'zbekiston chempioni xalqaro toifadagi sport ustasi. O'tgan yil bo'lib o'tgan Turkmanistonda Ashxobod shahrida bo'lib o'tgan Jahon chempionatining 100 kilogramda jahon chempioni. Termiz Davlat Universiteti polvoni. Yashil yaktayda Safarov Ahliddin Texnika Universiteti. O'ralov Bahodir. Jumayev Og'abeklar tayyorlanib tursin. Tanbih. Sus kurashganligi uchun yashil yaktaylik kurashchiga tanbih ogohlantirishi beriladi. Yonbosh bahosi ko'k yaktaylik kurashchiga. Uchrashuvda ko'k yaktaylik kurashchi Mamat Rahimov Jamshid g'alaba qozondi. Termiz Davlat Universiteti polvoni. Oxirgi harakat chala bekor. Halol. Bu uchrashuvda yashil yaktaylik kurashchi Mamajonov Husniddin g'alaba qozondi. Termiz pedagogika instituti. Yashil yaktayda Xushvoqov Bahodir Texnika Universiteti. Gilamga kechigib chiqqanligi sababli yashil yaktaylik kurashchiga tanbih ogohlantirish berildi. Bulardan keyin tayyorlanib tursin. Mamat Rahimov Jahongir, Rustamov Samandar. Chala bahosi ko'k yaktaylik kurashchiga. Hadi. Nokta.
Nokta. Chala bahosi ko'kakdagi kurashchi. Gelamda var. Toxta. Bu uchrashuvda 3-0 hisobida ko'kakdagi kurashchi Xurramov Otabek g'alaba qozondi. Termiz iqtisodiyot va servis universiteti. Hakamni to'xtash orasidan keyin harakat baholanmaydi. Gilam tashqarisiga yiqilyapti polvonimiz. Rush! Polvonlar 2 daqiqa kurashdi. Rush!
Abdulahadov Jumayevlar. Tayyorgarlik ko'rib tursin yaktakki. Yonbosh bahosi ko'kaklik kurashchiga. Rush! Vaqt. To'xta. Bu uchrashuvda bir yonbosh bahosi bilan ko'kaklik kurashchi Toshpolatov Bekmurod g'alaba qozondi.